Amerika'nın medical.com saytida bir maqola e'lon qilingan. Ilmiy tekshirish institutining olimlari ayollarda ko'p uchraydigan ko'krak bezi saratoni sida olib borgan tadqiqotlar natijasi kishini lol qoldiradi. Gap shundaki, ko'krak bezi saratoni va yuzdagi tuklarni terish o'rtasida katta bog'liqlik bor ekanligi aniqlangan. Xususan, qoshni terish miyadagi tirik hujayralarni halok qiladi. Qoshdagi bir dona olingan tuk o'rnida qon uyishi va oksidlanish hodisasi yuz beradi. Ko'plab olib tashlangan tuklar o'rnida paydo bo'ladigan qon qotishmalaridan yuzaga keladigan hujayralar saratonni keltiruvchi hujayralarga aylanish ehtimoli yuqori bo'ladi. Bu hujayralar bir yoki ikki marta terishda bilinmay, yillar davomida terilganda qon uyishi yig'iladi va ko'krak bezi saratonini chiqaradi. Anatomik jihatdan olib qaralsa, qosh tuki va miyaga ulangan kapilyar qon tomirchalari to'g'ridan to'g'ri bir-biri bilan bog'langan. Qoshlar terilganda o'sha tolalar o'ladi. Va bu ish ikkinchi marta qaytarilganda esa o'zining salbiy ta'sirini ko'rsata boshlaydi. Janobimiz Payg'ambar alayhissalom ham qoshni terganni ham terdirganni ham la'natlaganlar.